Assalomu alaykum, hurmatli aziz qadrdonlarim, родной larim. Xudo xohlasa, mana Allohning inoyati bilan, izni bilan, o'zini chaqirig'i bilan safarga chiqdik. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Alloh uchun man sizlar hammanglarni yaxshi ko'raman. Mabodo bekor tilim bilan ozor bergan bo'lsam, meni kechiringlar. Xudo xohlasa, borgandan keyin hammanglarni haqqinglarga duodamiz. Aslo tark etmagansan bizni.